Ha, nima deysiz, soya? Men seni chaqiryapman, tashla bu naushnikni, tashla. Nima deyuras, eshitmayapman. Quloqim eshitmayapti. Eshitmaydi-da shuni taqqan ekan, esotdan beri chaqiryapman seni. Ancha quloqim ham og'riyapti nimagadir, oyi. Nega og'riydi quloqing? Bilmayman, qarang, yara ham bo'lgan quloqlarim. Qani? Voy bu, raza yara bo'lib ketdi-yu. Qachondan beri bu yara bo'ldi? Ya, anchadan beri. Baqirib shu sekin gapiraveraman, qo'ysa eshitmayapti shekilli quloqing. Nima deyapsiz? Voy, sal balandroq gapiring. Quloqing eshitmayaptimi deyman? Past eshitilyapti. Shu naushnikni oxiri men tashlab yuboraman musorga, bola. Shu naushnik deb quloqsiz qolding. Men ahmoq gapingga kirib naushnik olib beraysa, yaxshi-yaxshi qimmat-qimmatni olib berar ekan. Mana oxiri nima bo'ldi? Quloqing og'irlashib qoldi uje. Yo, doktorga olib boramiz. Buni yaxshilab ko'rsatish kerak. Shartmi borishimiz? Bormasak bo'lmaydi, hozirdan eshitmasang yetti garay bo'lib qolasan. Naushnikdan foydalanasizmi? Ha, foydalanaman. Bir kunda necha soat foydalanasiz? Kayfiyatim tushib ketganda o'zim yaxshi ko'rgan qo'shiqni eshitish uchun naushnikdan foydalanib, yo avtobusda, transportda, marshrutkada eshitaman. Bundan boshqa eshitmayman. Mana ikkalangiz ham naushnik taqib olibsizlar quloqingizga. Bir kunda necha soat foydalanasizlar? Uzoqi bir soat. Sizchi? Zerikkanlarimda eshituraman. Mana hozir naushnikdan foydalanyapsiz. Kuniga necha soat foydalanasiz? 24 soat. Sizchi? 24 soat. Siz? 1 soatchi. Quloq necha desibelli ovozni qabul qiladi? Eshitgan ekanman. Bir kunda necha soat foydalanish mumkin naushnikdan deb o'ylaysiz? 1 soat. Siz nima deb o'ylaysiz? 1 soat. Razistasi yo'q. Kuniga 1 soat, 2 soat foydalanaman. Nima maqsadda? Har xil misolchi ba'zi paytda ashlash uchun, ba'zi paytda yozilgan darslarni qaytib eshitib, o'zlashtirish uchun. Quloqingiz ozgina o'zgarish bormi, seziladimi? Yo'q, yaxshi eshitadi. Yaxshi eshityapti. Naushnik eshitib kelyapsiz. Bir kunda necha soat foydalanasiz? 1 soat, 2 soat. Men nima maqsadda? Prosta gaplashgani, do'kmaydi. Qo'shiq ham eshitirasiz? Qo'shiq ham eshitaman. Quloqchindan foydalanganingizda quloqingizdan shikoyatingiz mabodo tug'ilib qolmaydimi? Bo'ladi. Bu yo'q tarafim kamroq eshitadigan bo'lib qolgan o'zi, sal. Bugungi globallashuv davrida inson o'z qo'li bilan yaratgan texnika va texnologiyalarga istasa istamasa tobedir. Negaki ularsiz kundalik hayotimizda tasavvur qilib bo'lmaydi. Dunyoning istalgan burchagida yuz berayotgan voqea hodisalar, yangi kashfiyotlar, muhim ma'lumotlar, turli qarashlar bilan aynan axborot texnologiyalari orqali xabardor bo'lamiz. Ammo katta yoki kichikligidan qat'i nazar, har bir texnika va texnologiyalardan foydalanish madaniyatiga amal qilish lozim. Bugun insonning eshitish a'zolari bilan bevosita bog'liq bo'lgan naushniklar, ya'ni quloqchinlardan taralayotgan tovushlar haqida yoxud ularning zararli oqibatlari xususida mulohaza yuritishga harakat qilamiz va bu boradagi xatti-harakatlarimizni ko'zguga solamiz. Internetda bo'lgan vaqtingiz, internet paketingizdagi megabaytlarni yana ko'paytirdik. Avval ko'p edi, endi esa yana 30%ga ko'proq bo'ldi. Narxi esa avvalgi. Oy, internet paketlariga ulaning. Biz juda ham ko'p internetni tavsiya qilamiz. Endi yana ham ko'proq o'yinlar, video, aloqalar, fotolaytlar, WhatsApp, hashtaglar, yangiliklar, sahifalar, rekordlar. Билайн – yetakchi, ishonchli, innovatsion. Hep sarguzashtlarga boy saqich. Ovoz, tovush, u nima? Avvalo ushbu mo'jizaviy to'lqinlarning taralish ohanglari haqida qisqacha ma'lumot berib o'taylik. Ko'lga tosh tashlaganda suv yuzasida halqalar paydo bo'ladi va tezlik bilan atrofga yoyila boshlaydi. Tovush to'lqinlari shu tarzda taralib turadi. Samoviy momaqaldiroqning dahshatli ovozi, musiqa asboblaridan taralayotgan ohanglar ham shular jumlasidan. Eshitish qobiliyati barcha mavjudotda mujassam bo'lib, aynan to'lqin vositasida ular bir-birlari bilan muloqotga kirishadi. Hayot gultoji inson esa tovushni nutq, so'zlashuv orqali amalga oshiradi. Modomiki ovozning qudrati go'zalliklar, ezguliklarga xizmat
xizmat qilar ekan, uni qadrlash va avaylash lozim. Sababi o'ta baland detsibeldagi tovushlar odamni mutlaq kar qilib qo'yadi, hatto nobud qilish ham mumkin. 10-30 detsibelgacha bo'lgan tovushlar atrof muhit, tabiat shovqinlari. 30-50 detsibeldagi mo'tadil insonlarning bir-birlari bilan gaplashish ovoz tovushlari. 50-70 avtomobil signallari va turli baland tovushlar. 80 burizon quloqni qomatga keltiruvchi rok, pop va shunga o'xshash shovqin suronlar. Burizon 140 samolyotlarning parvozga ko'tarilishi jarayonidagi eng yuqori ovozga teng detsibellar bilan o'lchanadi. Mashhur nemis kompozitori Oy sonatasi simfoniyasi muallifi Ludwig van Beethovenning hayotida ham baland ovozning jiddiy oqibatlarini kuzatish mumkin. U hamisha musiqani baland ovozda eshitgan. Oqibatda esa 17 yoshida uning quloqlari eshitmay qoladi. Xonaga kirib kelganingizda hech nimani eshitmadim ham. Quloqlarimda qandaydir shovqin bor. Bir necha yil bo'ldi. O'tib ketmayapti. Bodom oyini ham tomizib ko'rdim. Foydasi bo'lmadi. Men kar bo'lib boryapman, Tereza. U yaqin do'sti Nefega yozgan maktubida eshitmay qolganidan azoblanayotganligini ma'lum qilgan. Mening ahvolim nihoyatda tang, yashashdan ma'no ko'rmayapman. Quloqlarim eshitmayapti. Mening holatimda bundan ham battar bo'lmaydi. Agar bu kasallikdan qutulganimda, quloqlarim eshitganida butun olamni bag'rimga bosgan bo'lar edim deb yozadi. Shundan ayonki, baland ovoz nafaqat insonning eshitish a'zolariga, balki ruhiyatiga ham salbiy ta'sir qiladi. Xo'sh, inson quloqlari qancha detsibelga teng tovushni qabul qilish imkoniyatiga ega? Har xil mualliflar har xil aytadi. Bir xil 10 detsibeldan 250-300 detsibelgacha eshitadi deydi. Lekin biz hayotimizda, hayot faoliyat davomida atrofdagi shovqinlarni hisoblaydigan bo'lsak, bu 40 detsibeldan 200 detsibelgacha bo'lgan shovqinlar atrofimizda bor o'zi shunday ham. Bu shovqinlarning o'zi yetarlidi. Yana qo'shimcha naushnik orqali ichki quloqni nozik hujayralariga yana qo'shimcha yana 100 detsibeldan yuqori bo'lgan tovushlar bilan ta'sir qilish bu yaxshi holatlarga olib kelmaydi. Ba'zida kun davomida quloqlarimizdan olmaydigan quloqchinlarning ta'siri qanday? Bu ma'lumotga ega bo'lishdan avval quloqlarimizning tuzilishi borasida ham bilib qo'ysak foydadan xoli bo'lmaydi. Quloqning tuzilishi ovozni qabul qilish va uni tahlil qilishga to'la moslashgan bo'ladi. Undagi 3ta, ya'ni tashqi, o'rta va ichki qismning har biri muayyan vazifa bajaradi. Quloq suprasiga tushgan tovushlar tashqi quloq yo'li orqali ichki quloqdagi eshitish hujayralari tovushni qabul qilib olib, o'tkazuvchi yo'llar orqali miya po'stlog'ining chakka bo'lagidagi eshitish markaziga yetkazadi. Bu markazda tovushlar tahlil qilinadi va ularga mos ravishda javob tayyorlanadi. Bu ma'lumotlardan ko'rinib turibdiki, quloq eng nozik a'zo. Shundan ayonlashadiki, hatto naushnikdan me'yorda foydalanmaslik ham jiddiy oqibatlarga olib keladi. Biroq oramizda naushnikda musiqa tinglashni, shu orqali hordiq olishni zamonaviylik belgisi, taraqqiyot taqozosi deb baholaydigan o'spirinlar ham uchraydi. Asab tizimiga, nerv tizimiga albatta bu salbiy ta'sir qiladi. Bu birinchi tomon. Ikkinchisi zararli tomoni xavf-xatarga duch bo'ladi odam. Ko'chada yurganda ikkita quloqiga ham naushnik taqsa, u atrofdagilarni eshitmasligi mumkin. Mashina signalni ham eshitmay qolishi mumkin. Yo'l transport hodisasi, avariya holatiga tushib qolishi mumkin. Bu, demak, ikkinchi tarafi. Uchinchi salbiy tomoni ma'naviy tomon. Aksariyat hollarda biz eshitamizki, naushnikdan taralayotgan shovqin mendan, masalan, bir necha metr narroqda turgan bo'lsa ham eshitilib turadi. Haddan tashqari baland. Bu musiqa emas, bu musiqasimon shovqin. Bolalar bilan, kattalar bilan suhbatlashganda, so'zlashganda 25-30 desibel tovushda sezar ekanmiz. A naushnikni ishlatganda 120 desibel tovush yuqori darajada eshitilgandan keyin u holat bilan yashay boshlar ekan odam.
demak undagi sezgi organlari ula boshlaydi, nerv asab tizimiga ta'sir qila boshlaydi va shu orqali u asab tizimidagi 25% tomirlarni o'lishiga olib kelar ekan. Ana bu salbiy taraflarni hayot bilan bog'lab, o'sha yosh avlodga tushuntirishimiz kerak. Men ko'p kuzatganmanki, yoshlar bilan gaplashganda ular baland ovozda gapiradi. Yoki bir-biri bilan gaplashganda ham men sizga ular baland ovozda, chunki ularni eshitish qobiliyati afsuski pasaygan. Men mana ancha yoshdaman, ko'ryapmanki, meni eshitish qobiliyatim ularni eshitish qobiliyatidan kuchli bo'lyapti. Bu juda achinarli hol. O'zi tug'ilganda to'liq sog'lom tug'ilganmi? Quloqlari hammasi eshitib, shunaqami? Normal eshitardi. Shu naushnikni olib beraveribmiz, olib beraveribmiz, o'sha sekin katta bo'lgan sari quloq eshityapman. Pasayib qoldi, uyda baqirib eshitib gaplashamiz. Uncha-muncha gapni eshitmaydi. Oxiri yurchi deb olib keldim yoningizga, tekshirtirgan. Keyin qanaqadir yaralar ham paydo bo'lib qolgan, doktor ko'rib qo'ying. Qani bundan yaqinroq kelinchi? Qattizda ya. Naushnik orqali desibel miqdori eshitish bo'lgan me'yori 80-85 desibeldan oshib ketish kerak emas. Lekin hozir biz hammamiz bilamiz, ko'chada yuradigan odamlarda, ayniqsa shahar sharoitida shovqin juda ham kuchli, avtomobillar shovqini bor, atrofdagi odamlar gap-so'z har xil shovqinli ko'p bo'lganchi, naushnik taqib yurgan odam uni balarroq eshitishga harakat qiladi. O'sha musiqadan boshqa narsa eshitish xohlamaydi. Shuning uchun 120-150 gacha eshitib yurishadi, ayniqsa yoshlar. Bu tavsiya qilinmaydi. Bu juda ham keyinchalik yomon oqibatlar olib kelishi mumkin. Mutaxassislarning fikricha, eshitish hissi ko'rish qobiliyatiga nisbatan bir necha karra nozik va turli tovushlarga chidamsiz bo'ladi. Arzimagan sabablar yoki noxush ta'sirlar oqibatida quloqda jiddiy o'zgarishlar yuz beradi. Eng yomoni eshitish qobiliyatiga zarar yetishi, ruhiy psixologik zo'riqishlik ayanchli oqibatlarga olib keladi. Naushnik va undan muntazam foydalangan kishining ruhiyatidagi jiddiy o'zgarishlar tufayli dangasa, mas'uliyatsiz va xudbin bo'lib qoladi. Xudbin kimsa esa o'zidan boshqani o'ylamaydi, faqat o'z manfaatini ko'zlaydi. O'zgalar, hatto yaqin kishilarning hol-ahvoliga ham sovuqqon bo'lib qoladi. Moddiy jihatdan ta'minlab qo'yyapmiz-ku ota-ona sifatida. Lekin o'sha talabamiz ozgina mas'uliyatni his qilib, ma'nan boy bo'lish uchun ota-onani qanchalik qiynalib topishini his qilmayapti. Demak, biz barcha moddiy manbalar bilan yaratib, ma'naviy hayotdan ozgina emas, juda ham ko'p uzoqlashib ketyapmiz. Shu sabab naushnikdan foydalanish, umuman ommaviy axborot, ya'ni ommaviy madaniyatni qulub bo'lib qolishyapti yoshlarimiz. O'zi tushunmaydi eshitayotgan ashulasini. Tushunmaydi, masalan, tilni bilmaydi. Nima haqida ketyapti o'tta qo'y. Uni ham tushunmaydi, lekin o'shani yuqori ovozda eshitadi. Haqiqatda mana faqat o'zim eshitayapman deb o'ylaydi, lekin yonida turasiz, uni ovozini sizga ham bemalol eshitiladi. Afsus bilan aytish kerakki, aksariyat hollarda yo'l harakati hodisalariga naushnikdan foydalangan yo'lovchi va haydovchilarning parishon xotirligi, diqqatining bo'linishi sabab bo'lyapti. Urib yuborganini ko'rganman o'z ko'zim bilan. Quloqda, ikkala quloqda naushnik. Nimaga ko'pga o'tib kelyapti? Dangla to'rib ketgan 3-chi nimadan qarasadan urib ketgan ko'rdim. Matis urib ketgan.
bir şey kılışadı. Signal verirseniz hem işitmeydi kulağı da navuşluğu duradı. Signal verirseniz işitmeydi, akamet avukumiydi. Çünkü ben peşi kutlamam, ben pravman dedi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nima bo'ldi? Belgilangan joydan o'tdi. Shoshilib ketib oldim, telefonni gaplashib, telefon qo'yib qarasam halokat bo'lsa, cho'pir raybdor qiladi kelgan shu narsaga. Shuning uchun noto'g'ri narsa, qarshiman bu narsaga. Mashinani ko'rib turibsizmi? Harakatlovka transportdan ko'rib, yo'ni mashinani o'zingiz tashlayapsiz. Yaxshi emas bu. Xayol ketmasin-da noshnikka. Nima unaq qilasiz? O'zini shaxsiga taalluqli joydan boshqa hamma narsa, hamma joy jamoat joyi bo'ladi. Siz o'zingiz kvartirangiz, xonadoningiz sizning shaxsiy joyingiz. Siz eshigini ochib podyezga, mana yo'lakka chiqdingizmi? Jamoat joyida bo'lasiz. U yerda yurish qoidalari bor. Bu jamoat joyida ikkita quloqni tiqib, jaranglatib, musiqasimon shovqinni eshitish bu manmanlik, egoizm. Ko'chalarda belgilangan joydan o'tmaganingiz uchun ma'muriy bayonnoma to'ldirib beraman. O'qishi ketib qoladi. Hozirgi kunda shu piyodalar belgilanmagan joydan o'tib kelib, bu piyodalar belgilanmagan joydan o'tib kelib, quloqda navushnik taqib oladi, telefonda gaplashib keladi. Shunaqa holatlar juda ko'p uchratyapmiz. Ularga nisbatan ma'muriy bayonnoma tuzib, ma'muriy javobgarlikka tortilyapti. Hozir ko'rib turgan bo'lsanglar, hozir ham fuqarolarga nisbatan ma'muriy bayonnoma to'ldirib berildi. Biz bilamizki, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2015-yil 24-dekabrda 370-sonli qarori qabul qilingan, ya'ni yo'l harakati qoidalari tasdiqlangan. Yo'l harakati qoidalari 2016-yil 1-martdan kuchga kirgan. Ushbu 2016-yil 1-martdan kuchga kirgan yo'l harakati qoidalarida, ya'ni piyodalar yo'lda harakatlanish vaqtida ular, ya'ni uyali telefondan foydalansalar yoki quloqlarida naushnik bo'lsa yoki o'zlarini chalg'ituvchi bir gazeta, jurnal o'qib o'tsalar, ya'ni ularga nisbatan chora ko'rish bu qarorda belgilangan. Shunga asosan, ya'ni o'sha yo'l harakati qoidalarida va O'zbekiston Respublikasining Ma'muriy javobgarlik kodeksining tegishli, ya'ni 108 moddasida ma'muriy jazo ko'rsatilgan. Biz ko'ramizki, ko'chada yurish vaqtida ayniqsa piyodalar hech narsaga e'tibor qilmasdan quloqlarida naushnik holatda qo'shiq eshitib yoki uyali telefondan foydalanib, so'zlashib, gaplashib, yo'l harakatini qoidasini buzishmoqda. Bu narsa o'zlarini hayotini xavf ostiga qo'yib, ayanchli oqibatlar keltirib chiqarishi mumkin. Biz buni shuni aytishimiz mumkinki, yana shuni aytib qolardik piyodalarga, yo'lni qatnov qismida tartib solingan chorrahalarda yoki tartib solinmagan chorrahalarda o'zlarini hayotlari sog'liqlari uchun yo'l qoidasi umr foydasi naqliga amal qilishlarini, har doim sergak holatda xushyo'l holatda o'tishlarini istab tilab qolamiz. Agar piyodalar yo'lni, ya'ni belgilanmagan joydan kesib o'tayotgan vaqtida nafaqat ularni, balki transport vositasi harakatlanayotgan boshqa bir insonni yoki haydovchini hayotini xavf ostiga qo'yishi mumkin. Shuni oqibati bir ayanchli oqibat holat keltirib chiqarishi mumkin. Har birimiz uydan ko'chaga chiqar ekanmiz, xatti-harakatlarimiz bevosita atrof muhitdagi jarayonlar bilan bog'liq holda kechadi. Endi nafaqat o'zimizning, balki beayib kimningdir hayotini tahlikaga qo'ymasligimiz kerak. Bugun jamoat transportlarida quloqlariga naushnik taqib olgan yoshlarning tinglayotgan musiqasi bemalol yonidagi kishiga eshitilib turadi. E'tibor bersangiz, ko'p hollarda milliyligimizdan yiroq ajnabiy musiqalar tinglashlariga guvoh bo'lasiz. Vaholanki, har bir omilning ta'sir kuchi bo'lganidek, yoshlar sevib tinglayotgan bu musiqalar ma'naviyatga ham ta'sir ko'rsatmasdan qolmaydi. To'g'ri, kuy-qo'shiq insonni kamolotga yetaklaydigan, uni ezguliklar sari boshlaydigan eng yaxshi tarbiya vositasi hisoblanadi. Uni qalbga malham beruvchi ruhiy lazzat manbai sifatida e'tirof etish mumkin. Ammo uzoq kun quloqqa naushnik taqib, ritmi xokizni xurkitadigan, ovozining balandligidan yon atrofdagilarning xavfsalasi pir bo'ladigan ajnabiy musiqalarni tinglash yoshlar tarbiyasiga, axloq-odobiga tahdid soluvchi o'tkir muammoga aylanib borayotgani xatarlidir. Ammo bu madaniyat nimada bilinadi? Bu san'at shovqinga aylanyapti.
musiqasimon shovqin. Endi hozir yoshlarimiz naushnik orqali ko'cha-ko'yda, jamoat joylarida ishlayotgan narsa chetdan kelgan ajnabiy ohanglar. Ularni musiqa deb bo'lmaydi. Men ba'zi bir bahslarda shunday misol keltiramanki, bu musiqa emas. Bu xuddi tosh, tog' toshlaridan bir bo'mbo'sh bochka dumalab tushayotgandagi keladigan shovqin bu. Buni musiqa deb bo'lmaydi. Chunki san'at, musiqa bu odamni yuksaltiradi, unga ma'naviy huzur bag'ishlaydi, uni mehribon qiladi, uni atrofdagilarga o'zini yaxshi tomonlarini ko'rsatishga, mehr-muhabbat tuyg'ularini mustahkamlaydi insonda, yoshlarda. A bu musiqasimon shovqin bu nafaqat chetniki. Hozir o'zimizni musiqasimon shovqin ishlab chiqaruvchilar show biznes vakillari chet eldagilardan ham qolishmaydi. Shuning uchun bu nafaqat chet eldan kelgan musiqa shovqin. Bu o'zimizda ko'p miqdorda ishlab chiqilayotgan musiqa shovqin. Tinglaydigan narsa emas. Bu turgan bitgani ma'naviy zahar. O'sha musiqa simon shovqin. Afsuski, bu musiqa simon shovqin bizni bosib ketdi. Amaki, narmanning musiqa qo'yib qo'y, iltimos, shohrog'ida. Qanaqa shohrog' musiqa, qanaqa? Amaki, bu musiqa esa men boshim og'riydi, shohrog'dan zamonaviy roqda qo'yib. Ham yaxshi. Eshitamiz biz ham musiqalarni. I'll bang that woofer if she's a looker. I'm cruising Hollywood and fan Hollywood. Insonni bitta qobiqga kirib qolishiga sabab bo'ladi. Ya'ni u manqurt insonga aylanib ketishi ham hech gap emas. Agar biz uni durtmasak, unga to'g'ri yo'l bilan uni tushuntirmasak, demak biz u yosh avlodni qo'ldan boy bergan bo'lamiz. Ayniqsa hozir o'rtoqlaringiz mana shunaqa kamsitish hozir shunaqa ko'p bo'yapti. Tutvotgan telefoningizga qarab, kiyinayotgan kiyimingizga, keyin yana hozir yoshlar misol uchun milliy ashulalarni eshitsa, voy mashina ham eshitasanmi? Eski ashula yo zamondan qolib ketgan-ku degan gaplar ham bo'ladi. Insonning quloq hamda ko'z orqali qabul qiladigan ma'lumotlari uning ma'naviyatiga jiddiy ta'sir ko'rsatar ekan. Bu haqda har bir kishi jiddiyroq o'ylab ko'rmoq lozim. Negaki bugun aksariyat yoshlarimiz uchun mobil telefonlarda naushnik orqali rok, rep va boshqa yengil-yelpi taronalarni tinglash odatga aylanib qolyapti. Borib-borib bu narsa o'sha yoshlarning, o'sha insonlarning dunyoqarashini torligiga olib keladi. Dunyoqarashi, dunyosi yoki masalan ma'naviyati buzilishiga olib keladi. Ma'naviyat nima o'zi? Ma'naviyat bu insonning ruhiyati hisoblanadi. Ya'ni insonning ruhi buzilgandan so'ng, tabiiyki uning ma'naviyati, uning xulq-atvori, uning tarbiyasi o'zgarish sodir bo'ladi. Uning o'qishida, ishida, boshqasida. Aynan o'shaning uchun ruhiyatni yaxshilash uchun, uning ma'naviyatini yaxshilash uchun unga har taraflama o'zimizga xos bo'lgan, mentalitetimizga xos bo'lgan qo'shiqlarni eshitish kerak. Kitob mutolaasi o'rniga quloqiga naushnik taqib olib, yengil-yelpi kuy qo'shiq tinglashni afzal bilishning foydasidan zarari ko'p. Eng achinarlisi oqni qoradan, yaxshini yomondan ajratadigan yoshda bu kabi uskunalar ularning taqdiriga daxl qiladi. Orzu umidlarini kuchga chiqaradi. Mana bu texnik vositalarni qay tarzda salbiy va ijobiy taraflari borligini bolaga tushuntirib, yetkazib, keyin berishligi va undan unumli foydalanishni o'rgatsak, oiladan bu narsa shakllanib borsa, maktab muassasasida bo'ladimi, ko'cha-kuyda bo'ladimi, o'sha bola oilasidagi qadriyatni ustun qo'yadi va foydalanishda cheklovga amal qiladi. Albatta, oiladan boshlanadi. Ta'lim dargohlarida, ommaviy axborot vositalarida har tomonlama bunday salbiy holatlarni, xususan shu naushnik taqib yurishni salbiy tomonini tushuntirib, buni bartaraf etish choralarini ko'rishimiz kerak. Albatta, ota-ona buni farzandiga tushirish kerak. Shaxsan men tushuntiraman.
Inson borki komillik sari intiladi. Hazrat Mir Alisher Navoiy komil inson sifatlari haqida fikr yuritib, iymon, vafo, hayo, bilimdonlik, adolat, saxovat, ma'rifat, karampeshalikni tilga oladi. Ammo afsus bugun biz nigoh tashlagan mavzu, ya'ni musiqa tinglash uskunalari yoshlarimizni bu ezgu fazilatlardan ancha yiroqlashtirishga sabab bo'lmoqda. Shunday ekan, ularning tabiatida xudbinlik, beparvolik, loqaydlik, mas'uliyatsizlik nish urayotganiga indamay qarab turmaylik. Farzandlarimizga avvalo o'zimiz tushuntirib beraylik, to'g'ri yo'l ko'rsataylik.